Ош Қырғызстанның Бишкектен кейінгі ikkinchi yirik shahari bo'lib, mamlakat janubidagi eng yirik shahar sanaladi. Bizning dastlabki manzilimiz Sulaymon tog'i bo'ldi. G'or ichida muzey bor. Aytishlaricha, bu yerda 33 mingdan ortiq nodir eksponatlar saqlanadi. Arxeologik izlanishlar shuni ko'rsatadiki, bu tog'da 3000 yil avval qishloq bo'lgan. Bundan tashqari tog'ning 7 ta g'orlarida tarixiy devoriy yozuvlar va suratlar topilgan. Bobur hujrasi, xalq orasida masjid, taxti Sulaymon masjidi, Bobur uyi va Oq uy kabi nomlar bilan mashhur. Gulipa aya Janibekova bundan 40 yil avval O'zbekistonning Farg'ona tumanidan Qirg'izistonning mana shu yeriga kelin bo'lib tushgan. Qirg'iz millatiga mansub bo'lsa-da, urf-odatlar boshqa-boshqa edi, ammo hammasiga ko'nikdi. Bu yerdagilar O'zbekistonlik kelin deb chaqiradilar. O'shani ko'p aytishadi, O'zbekistonlik kelin deb chaqiradi. Biroq O'zbekistonga qizi, men qirg'izlik qizimdir, o'shal yoqda turilib kelganda, 6 yosh o'qib qolganda kelganda. Gulipa aya keng yalovlar va qirlar ustiga taomxona ochgan. Turmush o'rtog'i va farzandlari bilan shu yerni boshqaradi. Milliy o'tuv bilan bezatilgan bu mehmonxonaga mashhur shaxslar kelgan. Qirg'iz millatiga xos bo'lgan kuy-qo'shiqlar yangradi. Dasturxonga milliy taomlar tortildi. Navbatdagi manzil tomon yo'l olamiz. Aytishlaricha, boradigan yerimiz Aloyu rayoni deyiladi. Bu yerga kelib, tog' bag'ridan bahra oluvchi sayyohlar, qo'shni mamlakatlar, qolaversa xorijiy mehmonlarni soni ortgan va bu uchun alohida imkoniyatlar, sharoitlar yaratilgan. Qirg'iz millatini aks ettiruvchi o'tovlar ham mana shu yerda mavjud va siz agarda xohlasangiz, mana shu o'tov ichiga kirib ham bemalol dam olishingiz va mana shu yerda qirg'iz millatiga mos bo'lgan taomlarni birin-ketinlik bilan iste'mol qilib ko'rish imkoniyatiga egasiz. Ana siz uchun imkoniyat. Tabiati juda go'zal. Manzarani ko'rib dam olasiz. Qushlarning sayrovi, suvning shivri hammasi sizga zavq bag'ishlaydi.